Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen. Ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Azizler, sizlerden bizge kereyatken savallarda türlü tümen nerseler hakkıda soraklar var. Ahirgi küllerde türlü sebeplerde göre bizning kitaplarımız ve avaz lepbeklerimizni alış iştiyakı, kitaplarını satıp alış iradesi bilen yürgen azizlerimizden cüde kublar savallar gelmekte. Bu İslam uz partalidege savallar bölümüge hemkeli yaptı. Kitaplarımız satıladıkan dokarlar doğrusu da kılıngan eylanını tegidege caylarda hem yazılı yaptı. Yine başka türlü uslub ve vasıteler bilen kitaplarını alış hakkı da kayırdan asarlık alış mümkünlüğü hakkı da Uzbekistan'dan, Koşini diyarlardan, Rusya'dan ve başka müstakil devletler hemkarlığındaki istikamat kılıcı azizlerimizden, şunindek çet ellerden, Amerika'dan, Koreya'dan ve başka taraflardan ketme ket savallar kediyatkeni bizni kuvantırmakta. Saval egeleri kandı bulup bulsa hem şu bizni kitaplarımızni ha Uzbek tilidegisi bulsun, ha Rus tilidegisi bulsun, yine şundak disklerimizni avaz ve suratli yazılarımızni alış iştiyakı varligini tekrar etmektedir. Ana şu itibardan biz İslam Uz Portali ve onu başka bölekleri, şerikleri bölgen sayıtlarımızda kitaplarımız satıladığın dokallarını, menzilleri, telefonları, onlar bilen bağlanış yolları, haritalarını kursatıp elan kıldık. Toshkent şehrinde ikkita dokanımız, Namangan şehrinde bitti ve Andijonning Asaka şehrinde bitti borligini ko'pchiliklaringiz ko'rib, o'qib, o'rgangan bo'lishingiz mumkin. Hozir ana shu do'konlarimizda kitoblarimiz va disklarimiz bemalol sotilmoqda va birlamchi dastlabki narxda bo'lishi turgan gap. Ming afsus bo'lsinki, bizdan olib qayta sotadigan kishilarimiz ko'pincha bahoni nihoyatda oshirib yuborishlarini kuzatilmoqda va buni ko'pchilik tushunmagan holda aybini bizga yuklashni biz hech xohlamas edik. Ko'pchilik savol berib, nimaga kitob qimmat bo'lib ketdi degan savolni bizga beradi yoki tanishlarimiz, muxlislarimizga kitobning narxi shunaqa o'sib ketdi, bundan shayx hazratlarining xabarlari bormikin degan gaplarni aytib, xuddi u kitob qurishlar bizdan so'rab narx qo'yadiganu, biz ruxsat berib, ularni narxini oshirishga hissa qo'shganimizdek, bizni aybdor qilmoqchi bo'lishadi. Azizlar, unday emas. Bizning do'konlarimizda ana o'sha demak, dastlabki narxda, arzon narxda sotiladi. Namangan va Andijondagiga yo'l kira qo'shilishi mumkin. Lekin boshqa tijoratchilarimiz o'zlariga ma'lum bo'lgan sabablarga ko'ra ehtimol qulay fursatni g'animat bilib, ko'proq pul ishlash niyatlari bo'lsalar kerak, narxlarni oshirib yuborishni turli bahonalar bilan o'zlariga eb ko'rmoqdalar. Albatta ular ham sarf xarajatlarini qoplashlari kerak.
o'zlariga ma'lum bir darajada daromad ham qilishlari kerak. Buni hamma tushunadi. Lekin haddan tashqari yuqori baho qilib yuborish albatta insofdan bo'lmaydi. Kuni kecha tanishlarimizdan birlari ana shunday savdogarlar bilan gaplashganini menga hikoya qilib berdi. Tafsiri hilolni so'rasa 750 ming so'm debdi. Bu hozirgi kunda menga kelayotgan xabarlarga qaraganda o'rtacha narx hisoblanadi. Undan yuqori narxlar ko'pligini ko'pchilik aytyapti. Shunda haligi tijoratchiga tanish odam aytibdiki, insof qilsangiz bo'lar edi. O'zi bu kitobni 75 ming so'mga olgansiz. Hozir 750 ming deganingiz qanday bo'ldi? Desa, "Mani ham to'lovim bor," debdi. Xo'p, to'lovingiz nimadan iborat? To'lovingiz 2 barobar bo'lsin, 3 barobar bo'lsin, 4 barobar bo'lsin, lekin 10 barobar bo'lishi mumkin emas-ku, degan gapni aytdim, deydi. Nima bo'lganda ham Alloh hammamizga insof tavfiq bersin. Insof bilan ish ko'rganimiz yaxshi bo'ladi. Yana bizni kitoblarimiz va disketlarimizni tarqatish bo'yicha maslahat, ba'zi bir demak ma'lumotlarni berishda davom etamiz. Shu bilan birga o'sha e'lonlarimizda aytdikki, biz Moskva shahrida Hilol degan nashriyot uyi ochdik. Va bu nashriyot uyini ID Hilol degan sayti bor, ya'ni izdatelskiy dom Hilol degani. Shu sayt orqali keyin mana sizlarga e'lon qilingan va qilinadigan telefonlar va e-maillar orqali bog'lanib, o'sha yerdagi kitoblardan xabardor bo'lishingiz mumkin. Hozircha Moskvada chop etilgan kitoblarimiz rus tilida, asosan iymon kitobini, iymon, islom va Qur'on deb atalgan kitobni hamda Vasatiya hayot yo'li kitobini ruscha nusxalari yetarli darajada bor. Hozirda qolgan kitoblarni ham chop qilishni rejalari bo'lib harakat bo'lib turibdi. Toshkentda esa rus tilidagi kitoblar 5ta chop qilindi. Uni istagan kishilar olib o'qib foydalanishyapti. Bundan keyin ham inshaalloh bu ishni davom ettirish niyatimiz bor. Shuningdek Moskvada o'sha kitobni chiqarish bilan mashg'ul bo'layotgan yigitlarimiz bilan maslahat qilib, ularga o'zimizning tilimizdagi barcha disketlarimizni, yozuvlarni, ovoz yozuvi bo'lsin, suratli yozuv bo'lsin, olib borib berdik. Ular o'sha yerda studio qurishib, ovoz yozuvlarini ko'paytirib, savdoga chiqarishdi. Istagan kishilar o'sha, demak, kishilar bilan bog'lanib, mazkur ovoz yozuvlarini o'zbek tilida sotib olishlari mumkin. Albatta, Rossiya va uning atrofidagi yurtlarda katta va keng diyor, oralarida uzoq masofalar bor. Bularni bosib o'tishda har qanday qiyinchiliklar bo'lishi mumkin, lekin so'nggi vositalardan foydalanib, misol uchun bir shaharda ko'pchilik ham yurtlarimiz ishlab turgan bo'lsalar, shularni rahbarlari maslahat qilishib, o'sha yerga 100ta kerakmi, 50ta kerakmi, ozmi ko'pmi buyurtma bersalar, biz falon shaharda turuvchi kishilar, mana bu unvonimiz, mana bu telefonimiz, 50ta misol uchun falon mavzudagi disklarni sotib olish niyatidamiz degan xabarni bersalar, u yerdagi yigitlarimiz o'sha narsani chop qilib pochta orqalimi yoki muyassar bo'lgan vosita orqali talab qilgan kishilarga yetkazib berish harakatida bo'ladilar. Yana qaytarib aytamiz, ularda hozirgacha chiqqan barcha disklarimizni nusxalari bor, asboblari bor, talab qilgan insonlarga qancha kerak bo'lsa shuncha ko'paytirib berish imkonlari ham bor. Shuningdek, hozirgi kunda biz jiddiylik bilan Moskvada, Rossiyada o'zbek tilidagi kitoblarimizni keragicha chop qilish rejasini ham tuzmoqdamiz. Bunda ham sizlarning yordamingizga muhtoj bo'lamiz. Vatandoshlarimiz, o'sha yerda ishlab turgan kishilar, yashab turgan kishilar mazkur sayt orqali yoki o'sha telefon va e-maillar orqali o'zlarini
cemaasiga kaysi kitaptan neçte keregine gene haberini verseler, hem taraftan kegen taleplerini organıp çıkıp, hazırgı vakitte fikir şu ki, mingte kitap ki yetse, çap kılış mümkün buyurtmaya karab. Ve keyin aytilgen cayga müyesser bugün vasıtada adı arkali yetkazıp verişine harekete de bulunadı. Şunindeki çet yerden hem talep kılıyken kişilerimiz var. Biz hem bu imkaniyatlarını organı yapız hazır. Eğer imkanımız olsa poşta arkali demek sağda kılıp ularga soragan kitapları ya ki disketlerini yetkazıp veriş niyeti var. Hazır günde bir grup yigitlerimiz halkara teşkilatlar arkali Rus dilindeki kitaplarımızın elektron nüshasını Apple Macintosh firmasını, kampanyasını pazarı arkali pazarga koyuş niyetleri var. Hazır o talep kılınan narsalarını tayarlaşken edi. Macintosh kampanyası fakat yine bizni kompyuterlarımızda tayarlangan narsani olamiz degan shartni qo'yishdi. Hozir o'sha kompyuterlardan sotib olib tayyorlashyapti. İnşallah yakın arada o'sha bozorga rus tilidagi kitoblarimizning elektron nusxalari chiqishidan ham umidvor bo'lib turibmiz. Keyinroq Alloh nasib qilsa, oson qilsa, yordam bersa O'zbek tilidagi kitoblarimizning ham elektron nusxalarini tayyorlab, xalqaro bozorga chiqarish niyatimiz ham yo'q emas. Albatta, kitob o'qish, demak, ovozlik darslarni, kitoblarni eshitish yoki ko'rish orqali dinimizni o'rganish hozirgi kundagi eng oson vositaga aylanib qoldi. Buni hammamiz yaxshi tushunishimiz kerak. Chunki hozirgi kunda mo'min musulmonlarning boshini aylantiradigan, har tarafga jalb qiladigan, o'ziga qo'shib olib, o'zlarini g'arazlariga sherik qilish uchun harakat qilayotgan turli niyatdagi kishilar, toifalar, hizblar, guruhlar ko'pligi hech kimimizga sir emas. Ana shularni demak, xurujidan saqlanib qolish uchun mo'min musulmonlar doimiy ravishda tutib kelgan asosiy yo'li ahli sunna va jamoani yo'lidan borish, mazhablarni hurmat qilib ularga ergashish yo'lidan borish uchun harakat qilishimiz lozim. Buning uchun bugungi sharoitda asosiy vosita kitoblar bo'ladi, disketlar bo'ladi, internet bo'ladi va boshqa shunga o'xshagan vositalar bo'ladi. Mo'min musulmon odam dinini o'rganayotganda kimdan o'rganyapti? Nimadan o'rganyapti, qanday o'rganyapti, alohida e'tibor berish kerak. Bilib bilmasdan noto'g'ri yo'lga ketgan firqalarga qo'shilib qolish, ularni ta'siri ostida adashib qolishdan Alloh o'zi saqlasin. Nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi. İnternetlerimize elhamdülillah qo'ldan kelganicha xizmat qilib turibdi. Savollaringiz, taklif, mulohazalaringiz bo'lsa, bemalol yozinglar. Yo'lga ham qo'limizdan kelgan ma'lumotlarni qo'ymoqdamiz. Ulardan ham foydalaninglar. Bizim maqsadimiz Alloh subhanahu va taolo dinining ta'limotlarini, ahli sunna va jamoa aqidasini, ulug' fuqaholarning mazhabidagi, Hanafi mazhabidagi fiqhiy ta'limotlarini o'zimizni tilimizda, rus tilida demak o'qiydigan, gapiradigan, tushunadigan kishilarga yetkazish niyatidir. Bunda sizlar ham bizga ko'makchi bo'lsalaringiz nihoyatda xursand bo'lamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.